Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mening ismim Nomonjon. Andijon viloyati Paxtaobod tumanida istiqomat qilaman. Singapurning Toshkentdagi Menejmentni rivojlantirish institutida biznes va moliya boshqaruvi yo'nalishini 2018-yil tamomlaganman va hozirgi kunda moliya sohasida Upwork platformasi yordamida bemalol uydan turib internet orqali haftasiga $200 atrofida qo'shimcha daromad olaman. Ushbu videoda men sizlarga qanday qilib internet orqali uyda qolib pul topish yo'llari haqida o'z tajribamdan kelib chiqib ma'lumotlar beraman. Buning uchun demak nimalar talab qilinadi? Asosan bizdan nima kerak bo'ladi? 3ta narsa kerak bo'ladi. Kompyuter, har qanday turdagi kompyuter. Internet, her qanday turdagi internet, telefoningizda bo'ladimi, u sim orqali kelgan bo'ladimi, internet bo'lsa bo'ldi. Uchinchisi, eng kamida muloqot darajasidagi ingliz tili. Undan ortiq bilsangiz, u sizni plus tarafingiz. Va boshqa chet tillarini bilsangiz yoki biron sohada malaka ko'nikmaga ega bo'lsangiz, bu sizning yutug'ingiz bo'ladi. Demek, boshdan boshlaydigan bo'lsak, o'zi aslida bu platformalar, ya'ni online pul topish platformalari, veb-saytlari qanday ishlaydi? Masalan, Upworkni oladigan bo'lsak, men ishlab pul topadigan Upwork saytini oladigan bo'lsak, siz u yerda ro'yxatdan o'tasiz, faoliyatingiz turiga qarab ish topasiz va shu ishga topshirasiz. İş beruvchi siz bilan suhbat o'tkazadi va suhbatdan o'tsangiz ishni olasiz. İşini topshirganingizda yine belgilangan summani öz hisobingizga o'tkaza olasiz. Demek, işler iki xil bo'ladi. Long term, yani soat bay, ko'proq uzoq muddatli işlerge soat bay to'lanadi. Yoki fixed price, iş bay, bu ko'proq bir martalik iş. Demek, bu gaplarda gapirish oson, lekin amalda qilish qiyin deydiganlar judayam ko'plab topiladi. Mana kuni kecha Facebook orqali postlarda, kommentlarida ham o'qidim. Judayam negativ fikrlar bildirgan, bu narsaga iloji yo'q qilib bo'lmaydi degan odamlar juda ko'p. Lekin O'zbekiston bo'yicha 200 dan ortiq freelancerlar, balkim undan ham ko'pdir, balkim 1000 tan atrofidadir. İşlab pul topib, oilasiga qo'shimcha daromad olib kelib, uning ustiga xuddi shunday karantin paytida bemalol uyda ishlab yurganlar talagina. Endi sendan harakat, mendan barakat degan naql ham bor. Faqat harakat qilish kerak. Faqat harakat qilish kerak. Endi qaysi sohalarda ishlasa bo'ladi degan savol tug'iladi. Ko'pchilik o'ylaydi, masalan, freelancer faqat axborot kommunikatsion texnologiyalarida bo'ladi deb. Ya'ni dasturlash, veb sahifa yaratish yoki veb dizaynerlik, kod yozish kompyuterda shunga o'xshagan narsalar tushunish kerak freelancer bo'lish uchun deb o'ylaydi, lekin bu juda ham xato. Masalan Upwork platformasida siz men hozir hamma ishlarni sanab o'taman. Ushbu men sanab o'tgan ishlar orqali ishlab pul topish imkoniyatiga ega bo'lasiz. 1. Tarjimonlik qilish. Ingliz tilidan o'zbek tiliga, o'zbek tilidan ingliz tiliga yoki rus tilini bilsangiz, rus maktabida o'qigan bo'lsangiz, rus tili, o'zbek tili, ingliz tili qaysi tilni bilishingizga qarab tarjimonlik qilsangiz bo'ladi. Ikkinchi o'rinda yozish ishlari bajarsangiz bo'ladi. Bu ko'chirish, imlo xatolarini to'g'rilash. Uchinchi, ma'lumotlar omborida ma'lumotlar yig'ish yoki ma'lumotlarni tahlil qilish. Bu ham o'z sohangizga qarab. To'rtinchi, hisob-kitob ishlari, buxgalteriya yoki moliya ishlari. Masalan, buxgalter akalarimiz bor, opalarimiz bor, ingliz tilini biladi, oliy ma'lumotli, karantin paytida uyda o'tirgan,
Shunday internetga kirib, shu platforma orqali bemalol ish topib ishlasa bo'ladi. Demak, 5-chi, o'zingizning sohangizga qarab konsultatsiya ishlari bajarsiz bo'ladi. Demak, 6-chi, virtual assistentlik qilsa bo'ladi. 7-chi, animatsion yoki oddiy ishlar uchun rasm chizish yoki suratga olish ishlari. 8, sayt, ya'ni veb-sayt, veb sahifa, veb dasturlar yoki telefon, kompyuter dasturlarini foydalanuvchi sifatida, ya'ni foydalanuvchi bo'lib tekshirib berish, ya'ni testdan o'tkazish ishlarini amalga oshirsa bo'ladi. Demak, 9-chi navbatda ta'lim bersa bo'ladi. 10. Ijtimoiy tarmoqlarda sahifalarni yuritish. Masalan, ba'zi bir kompaniyalar yoki mashhur odamlar yoki ijtimoiy tarmoqlarga umuman vaqti bo'lmaydigan kichik bizneslar va hokazo. Shularga Facebook, Instagram, Twitter, Telegram kanal shularini siz yuritib bersiz bo'ladi onlayn. Mana uyda qilib, uyda o'tirib qilsa bo'ladi shuni ham. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda sahifalarni yuritish. 11-chi navbatda arxitektura ishlanmalarini ham onlayn bajarsa bo'ladi. Xuddi shunaqa ishlar, masalan, 3D modellarni yaratish, arxitektura chizmalarini chizish, g'oya berish arxitektura bo'yicha Upwork platformasida juda ham ko'p bunaqa ishlar. Ayniqsa mana logo tayyorlash kompaniyalar uchun, veb sahifalar uchun yoki ovoz yozish ishlari, men o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytayapman. Yoki bo'lmasam huquqiy ishlar ham talaygina kadrlar bilan ishlash ham bor. Masalan, bizning davlatda unchalik ham rivojlanmagan bo'lish mumkin, lekin shunaqa kompaniyalar bor, hammamiz bilamiz. Chet elda, boshqa davlatlarda kadrlarda masalan shu Upwork platformasi orqali yoki boshqa platformalar orqali ishga oladi. O'sha ishga olayotganda kadrlar bilan ishlash bo'yicha mutaxassis kerak bo'ladi. Va shu kadrlar bilan ishlash bo'yicha mutaxassisni ham onlayn orqali ishga qabul qiladi. Demak, sohalar juda ham ko'p. Bu men sanaganimdan tashqari ham rosa sohalar ko'p, ishlab pul topsa bo'ladi. Endi yana bitta savol tug'iladi. Pulni qanday qilib olsa bo'ladi? Masalan, Upwork'ga registratsiya qildik. Demak, ishlar bilan tanishib chiqdik, o'zimizga qulay bir ish topdik, shu kompaniya bilan kelishdik deylik, ishni qildik. Endi o'sha topgan pulimizni biz qanday qilib yech olsak bo'ladi? Qayerdan olamiz pulni? Degan savol tug'iladi-da. Masalan, Upwork platformasida pulni 4 xil usulda yechib olsa bo'ladi. Birinchisi, bank orqali yuborish. Ikkinchisi, Pioneer Mastercard'ga o'tkazish. Uchinchisi, Amerika bankiga o'tkazish va 4-chisi, PayPal tizimi orqali olish. O'zbekistonda 3-chi va 4-chi yo'llari ishlamaydi. Shuning uchun ularga alohida to'xtalmaymiz. Lekin juda ham ko'plab hamyurtlarimiz PayPal tizimi ishlamasligi O'zbekistonda freelancerlar freelancerlik qilish yoki freelancer bo'lish uchun katta to'siq bo'ladi deb fikr bildirishgan. Masalan men uchun u PayPal ishlaydimi, ishlamaydimi ahamiyati yo'q. PayPal kerak emas. Hamma shu Upwork yoki boshqa freelancerlik platformalariga a'zo bo'lishdan oldin shu pulni o'ylaydida, qanaqa qilib yechib olsam bo'ladi. Yo'llari juda ham ko'p. Eng ommabop ishlaydigan turlardan bittasi bu Pioneer Mastercard. Pioneer Mastercard'ni mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Pioneer Mastercard. Men o'zim
2018 yılda zakaz kılıp internet bunu yani internet orkali zakaz kılınadı. 5 günden 12 gün geçe 100 geçe opke verişadı. Posta orkali cönetişadı 100 ge opke verişadı. Bunu registrasiya qilayotganda hiç kanaka to'lovlar to'lanmaydi. Fakat ma'lumotlar to'g'ri yozilsa bas. Pasport bo'yicha pasportingiz orqali olasiz. Ma'lumotlar kiritiladi va uy manzilingizni kiritsangiz u pochtadan kelaveradi. Uzog'i bilan 15 kunda keladi. Endi Payoneer Mastercard hozirgi paytda masalan karantin paytida boshqa chet davlatlar bilan aloqalar uzilgan paytda menimcha hozir pochta tizimi ishlayaptimi ishlamayaptimi bilmayman. Mobodo Payoneer Mastercard yo'q bo'lgan holatda mana bu Upwork platformasida bankdan pul o'tkazish tizimi har doim ishlaydi. Bankdan har doim ishlaydi. Endi Mastercard Payoneer Mastercard'ni Asaka Bank, Orient Finance Bank, Milliy Bank yoki Humo bankomatlari orqali, istalgan Humo bankomatlari orqali pulingizni naqd pul shaklida olishingiz mumkin. Kelinglar boshidan boshlab o'rganamiz. Va mana shu Upwork platformasiga yoki mTurk platformasiga, Amazon platformasiga, pul topish platformalariga qanday a'zo bo'ladi, qanday qilib ya'ni shu ish topiladi, qanday qilib ishga joylanadi, shuni birma-bir sizlarga mana kompyuter orqali ko'rsatib a'zo bo'lib va hattoki o'sha pul o'tkazish yo'llarini ham iloji boricha ko'rsatib beraman. Qani, demak. Mana endi biz sizlar bilan Upwork platformasiga ro'yxatdan o'tishni o'rganamiz. Buning uchun upwork.com saytiga kiramiz. Ve sign up'ını basalım. My account. Avvalam aytib o'tdim, bu platformani ko'proq ingliz tilini biladigan insonlar ishlatadi. Shuning uchun ro'yxatdan o'tish jarayoni uncha qiyin emas. Demak, mailimizga xat kelgan, uni verify qilamiz. Biz ro'yxatdan o'tib bo'ldik. Endi qolgan ma'lumotlarni to'ldirishimiz kerak.
Mana bu sizni profilingiz ko'rinishi. Demak, hamma narsani to'g'ri deb bilganingizdan keyin bu yerda employment history, ya'ni ish, men misol uchun bir dona ishni yozdim, siz masalan bir necha joylarda ishlagan bo'lsangiz, yozishingiz mumkin. Demek biz hammasini ko'zdan kechirdik. To'g'ri yozilgan va submit profilini bosamiz. Ya'ni bizi profilimiz 24 soat ichida ko'rib chiqilib, tasdiqdan o'tadi. Tasdiqdan o'tgandan so'nggina biz mana bunday har xil ishlarga topshirishimiz mumkin bo'ladi. Mana karantin munosabati bilan COVID-19 koronavirusga tegishli ishlar alohida joy ajratib belgilab qo'yilgan. Ularni ko'rib chiqishingiz mumkin yoki recommended. Sizga tavsiya qilingan ishlarni ko'rishingiz mumkin. Birinchi marta bu platformaga kirib ish qidirayotganligingizni e'tiborga olib, biz Advanced Search'dan foydalanamiz. Masalan, ma'lumotlar bilan ishlash, ya'ni ma'lumotlar kiritish. Misol uchun ko'rsataman. Data entry deb poisk beramiz. Ya'ni qidiruv beramiz. Bu yerda demak filter bosamiz va belgilab chiqamiz. Demak, mana bu filter biz uchun eng ma'qul variant. Buni saqlab qo'yishimiz mumkin. Masalan, My first job search deb saqlab qo'yamiz. Ya'ni saqlab qo'yamiz. Va endi bu yerda demak, ishlarni ko'rib chiqamiz. Submit proposal'ını basarız. Cover letter ne? Cover letter bu özümüz hakkımızda kısaca ve iş faaliyetimiz. Submit proposal düğmesini basış bilen siz şu işe tavşırgan saplanasız. Demek işe tavşırışını hem örgendik. Şimdi suhbet cereyanı bana bu yerde messages orkali amelge aşırıladı. Bu yerde men restoranlar to'g'risida O'zbekistondagi eltib berish xizmatlari bor restoranlar to'g'risida avval o'zbek tilida ma'lumot olib, veb saytlar orqali keyin ingliz tilida yuborganman. Mana bu yerda yuborgan ma'lumotlarimni ko'rishingiz mumkin.
Ve menga mana 10 dolar pul o'tkazmasi o'tkazib bergan. Mana bu yerda approved milestone, ya'ni meni ishimni qabul qilgan va 10 dollar o'tkazib bergan. Bu ishni qilish uchun menga hatto yarim soat ham ketmagan. Pullaringiz mana bu yerga tushadi. Work in progress review'dagi yani mesela saatler işlengen hepsi belirlengen ve available demek summalar bunlar siz bu yerde add metodunu bassanız mana bu yerde PayPal var. PayPal bilen mana direct US Bank işlemeydi ikkalasi. Lekin Payoneer kartı yok. İnsanlar wire transfer orkali pullarını mana bu yerden set up düğmesini basıp ötküzüşleri mümkün boladı. Demek mana bu Upwork platformasının işlashi.